Issiq taomda baraka yo'q. Unutib qo'yilgan sunnatlardan biri taom va ichimlikni sovutib iste'mol qilishdir. Ovqatni sovutib yeyishda ko'plab tibbiy foydalar bor. Lancet onkologiyasi jurnalida yangi tadqiqot xulosasi nashr etildi. Unga ko'ra, juda issiq choy ichish qizilo'ngach saratoniga sabab bo'lar ekan. Oldinroq bu saratonga tamaki chekish va spirtli ichimlik ichish ham sabab bo'lishi e'lon qilingan edi. Shu sabab ovqat va choyni juda issiq holda iste'mol qilish inson salomatligiga o'ta salbiy ta'sir ko'rsatadi. O'tkazilgan ushbu tadqiqot ovqatni sovutib iste'mol qilish sog'lik uchun juda foydali ekanini ta'kidlovchi ko'plab tadqiqotlar oldida dengizdan bir tomchidir. Lekin taomni sovutish deganda uni o'ta muzdek qilish emas, balki qaynoq bilan muzdek o'rtasidagi mo'tadil bir holatga keltirishni tushunish lozim. Tadqiqotda yana shu ta'kidlanadiki, taom va ichimlikni doimiy ravishda qaynoq tanovul qilish ovqat hazm qilish a'zolarining ham saratonga chalinishiga olib keladi. Endi mana bu hadisga yaxshilab e'tibor beraylik. Ibn Umar roziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam taomni sovutib iste'mol qilinglar, chunki issiq taomda baraka yo'qdir, dedilar. Imom Hokim Mustadrakda rivoyat qilgan. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'ta issiq taomda baraka yo'qligini qayerdan bilib aytganlar? Bundan 1400 yil oldin ummatga bu nasihatni aytishlariga, bu ko'rsatmani berishlariga nima undagan ekan? Javob shuki, yuqorida keltirilgan hadis va uning bugungi kunda tibbiy tomondan o'z isbotini topgani Muhammad sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning rasuli ekanliklariga yaqqol dalildir. Binobarin, o'ta issiq taomda baraka yo'qligi va uni sovutib yeyish kerakligini u zotga Alloh taoloning o'zi bildirgandir. Mo'minlarga mushfiq, mehribon rasul keldi, deb marhamat qilgan Alloh taologa beadad hamdu sanolar bo'lsin.